Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun biz sizlar bilan allergologiyaning rivojlanish tarixi haqida hamda allergenlar haqida suhbatlashamiz. Allergologiyaning rivojlanish tarixiga to'xtaladigan bo'lsak, demak, bu klassik immunologiyaning asoschilaridan biri Louis Pasteur, Mechnikov, Erlich hisoblanadi. 1881 yili Louis Pasteur vaksinatsiyani ilmiy asoslarini ishlab chiqdi va bir qator virusli bakteriya infeksiyalariga qarshi vaksinatsiyalarni yaratishga muvaffaq bo'ldi. Ya'ni quturish kasalligiga, Sibir yarasiga qarshi vaksinatsiya ishlab chiqqan. Shuning uchun ham 1881 yil immunologiyani fan sifatida dunyoga kelgan yili deb hisoblashimiz mumkin. Yana bir allergologiya rivojlanish tarixiga katta hissa qo'shgan olim 1769 yili Jenner tomonidan qora chechakka qarshi, ya'ni ospaga qarshi emlash usulini taklif qilgan va keng qamrovda ishlatila boshladi. Immunitet hosil bo'lish usullari vaqtda ma'lum emas edi. Emlash usuli esa xalq tabobatini kuzatish asosida ishlab chiqilgan edi. Shunday bo'lsa-da bu usul yordamida millionlab odamlarning hayotini saqlab qolishga muvaffaq bo'lishgan. Immunologiyani fan sifatida rivojlanish tarixi yana bir yo'nalish, ya'ni organizmning immunologik farqlarini o'rganish, to'qima allergenlari, antigenlari haqidagi ta'limot Landsteiner tomonidan 1900 yilda odam qon guruhlari kashf etilgandan so'ng rivojlana boshladi. Immunologiya fan sifatida rivojlanishi tarixda avvalom bor virus va bakteriya infeksion kasalliklariga qarshi kurashga qaratilgan edi. 20-asrning 50-yinchi yillarigacha barcha adabiyotlarda immunologiya odam va hayvonlarda infeksion kasalliklar qo'zg'atuvchilariga nisbatan chidamlikni oshirish omillarini o'rganuvchi va sun'iy immunitet mexanizmlarini yaratishni o'rganadigan fan deb ta'rif berilgan. 1890 yillarda buyuk rus olimi Mechnikov fagotsitoz ko'rinishini aniqlagan va immunitetning hujayraviy fagotsit nazariyasini ishlab chiqqan. Shu paytning o'zida nemis olimi Erlich immunitetning gumaral nazariyasini taklif etadi. Shundan so'ng bir necha yillar davomida immunitetning ikki qarama-qarshi oqimi o'zaro kurash olib borishadi. Oqibatda ikkala nazariya ham to'g'ri ekanligini, ya'ni immunitet hujayraviy va gumoral ko'rinishda ekanligini yuzaga chiqqanligi ma'lum bo'ldi. Immunologiyaning fan sifatida rivojlanishi uchun 1908 yil Mechnikov va Erlich immunitet nazariyalarini yaratganliklari uchun xalqaro Nobel mukofotlarini olishgan. Immunologiyaning yana bir yo'nalishi organizmning immunologik farqlarini o'rganish, to'qima antigenlari haqidagi ta'limot Landsteiner tomonidan 1909 yil odam qon guruhlari kashf etilgandan so'ng ham rivojlanib borishi kuchaygan. 1945 yili ingliz tadqiqotchisi Medavar gospitalda yaratilgan va kuygan bemorlarda teri transplantatlarining bitishini o'rgangan paytda birinchi marta to'qima ko'chib tushishining asosiy sababi begona to'qima ko'chib o'tkazish retsipient organizmining immun reaksiyasi ekanligini isbotlab berdi. Keyinchalik transplantatsion immunitet yoki noinfeksion immunitet haqidagi tushunchalar paydo bo'la boshladi. O'zbekistonda immunologiyaning rivojlanishi uchun katta hissa qo'shgan olim O'ktam Aripov nomi bilan bog'liqdir. O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi qarashli immunologiya ilmiy tekshirish instituti, Toshkent tibbiyot akademiyasi, Samarqand tibbiyot instituti hamda pediatriya tibbiyot institutlari fiziatriya va pulmonologiya, onkologiya, dermatovenerologiya ilmiy tekshirish institutidagi laboratoriyalarda immunologiyaning turli sohalari bo'yicha ilmiy tekshirish ishlari olib borilgan va borilyapti. Olimlardan Musa Nazarov Saitov, Abdullayev, Najmiddinov hamda Obidov va boshqalarni ushbu sohadagi xizmatlari beqiyos deb aytsak adashmagan bo'lamiz. Bu qisqacha allergologiya immunologiyaning rivojlanishi haqidagi ma'lumotlar endi. Endi biz sizlar bilan allergiya o'zi nima hamda
allergenler haqida suhbatlashamiz. Allergiya demak bu organizmning antigen yoki yarim antigen gaptenlar ta'sirida immunologik reaksiyasi bo'lib, nishon organizmlar organlariga zarar yetkazadi. Allergiya so'zi bu grekchadan olingan bo'lib, boshqacha ta'sir degan ma'noni anglatadi. Uni olganda allergiya bu organizmning gumoral hamda hujayraviy immunologik reaksiyalari bilan kechuvchi kompleks buzilishlar majmuasi hisoblanadi. Allergiya deb tashqi muhitning turli ta'sirlari natijasida organizmda o'ta sezuvchanlikning oshib ketishi bilan boradigan reaktivlikning bir ko'rinishi bo'lib, organizmga allergen tushgandan keyin allergik jarayonning rivojlanishi va klinik belgilarining namoyon bo'lishi bilan kuzatiladi. Umuman olganda allergik kasalliklarni keltirib chiqaruvchi omillar mavjud. Bu omillarni quyidagicha sanab o'tamiz. Birinchi irsiy moyillik, ya'ni irsiyatga bog'liq bo'lishi mumkin. Ikkinchi yashab turgan atrof muhitni omillari, allergenlarning soni hamda tabiati, ya'ni qancha miqdorda organizmga tushishi hamda ta'sir doirasi. Iqlim sharoitlari hamda ekologik vaziyatlar ham allergiyaning kelib chiqishi uchun muhim omillardan bo'lishi mumkin. Homiladorlik va tug'ish davrida onada kuzatiladigan xususiyatlar, ya'ni ko'pincha zararli odatlar, bu chekish, spirtli ichimliklarni iste'mol qilish hamda giyohvand moddalarni iste'mol qilish bilan birgalikda har xil turdagi dori preparatlari hamda organizmga tushgan infeksiya, oziq-ovqat moddalari hamda stress holatlari ham allergiya kelib chiqishi uchun omillar hisoblanishi mumkin. Allergenlarni infeksion hamda noinfeksion omillarga ajratamiz. Infeksion omil deganda bu yuqumli kasalliklarning turli qo'zg'atuvchilar va ularning hayot faoliyati mahsulotlari organizmga tushganda allergik jarayonlarni keltirib chiqarishi mumkin. Patogenezda allergen yetakchi rol o'ynaydigan yuqumli kasalliklar bor. Bular infeksion allergik kasalliklar deb ataladi. Barchasi surunkali infeksiyalar, ko'pincha sil kasalligi, moxov kasalligi, brutilyoz, sifilis, reumatizm hamda surunkali kandidozlardan keyin ham allergik jarayonlar kelib chiqishi mumkin. Keng tarqalgan allergenlar zamburug'li allergenlar hisoblanadi. Bunda zamburug'lar atmosfera havosida, uyda, chang, oziq-ovqat mahsulotlarida mavjud bo'lishi mumkin. Sabablari. Demak, egzogen hamda endogen allergenlarni farqlashimiz mumkin. Egzogen allergenlar bular tashqi muhitdan organizmga tushadigan, ya'ni har xil yo'llar bilan kiradigan allergenlarni aytishimiz mumkin. Endogen allergenlar ko'pincha autoallergenlar ham deyiladi, ya'ni organizmning o'zida hosil bo'lib, o'ziga qarshi allergik jarayonni paydo qiladi. Noinfektsion allergenlar bu tashqi muhitdagi omillar, ya'ni maishiy omillar, epidermal bo'lishi mumkin. O'simlik changlari, oziq-ovqat mahsulotlari hamda har xil dori-darmonlarni biz noinfektsion allergenlarga kiritamiz. Infeksion allergenlar yuqorida aytilganimizdek, surunkali kasalliklar sababli organizmda kechadigan yillar davomida allergik jarayonlarni keltirib chiqarishi mumkin. Uy allergenlari, epidermal allergenlar hamda kasbiy sezuvchanlik yoki hayot davomida juda ko'p uchraydigan allergenlarning yana bir turi bu dori allergenlari hisoblanadi. Oziq-ovqat allergenlari, sanoat allergenlari ham kasallikka sabab bo'lishi mumkin. Sanoat allergenlari deganda allergik kasalliklarning aholi orasida juda keng tarqalgan turi bo'lib, o'rtacha dunyo aholisining taxminan 10%ini qamrab olar ekan. Turli mamlakatlarda bu ko'rsatkichlar 1%dan 50%gacha o'zgarishi mumkin. Ya'ni sanoat rivojlanishiga qarab kasallikka chalinish holatlari o'zgarib turadi. Ko'pchilik sanoat allergenlari gaptin hisoblanadi. Bunda quyidagilar kiradi. Ya'ni epoksid mumlar, yopishtiruvchi va qoplangan materiallar bo'lishi mumkin. Plastmassalar bo'lishi mumkin. Bo'yoqlar, metallar, ularning tuzlari, yog'och mahsulotlari hamda lateks, ayniqsa parfyumeriya mahsulotlari bilan birgalikda kir yuvish kukunlari sanoatda juda ko'p ishlatiladi. Organizmda allergik jarayonlar uchun sababchi omillar hisoblanadi. Ichki omillardan demak endogeniyani atopik deb ham aytishimiz mumkin. Haqiqiy allergik jarayonni keltirib chiqargan yoki allergik bo'lmagan holatlar. Birinchi irsiy moyillik yoki nafas yo'llarining giperreaktivligi.
Yani bronxlarning allergenga nisbatan hiperreaktiv persistik holda saqlanib turishi yoki organizmda jinsga ham bog'liq bo'lishi mumkin. Bronxial astma 10 yoshgacha aksariyat hollarda o'g'il bolalarda, katta yoshdagilarda esa ko'proq ayollarda kuzatilishi mumkin. Ya'ni bronxial astmani ham biz haqiqiy allergik kasallik deb hisoblashimiz mumkin. Egzogen omillar, bu jadvalda keltirilgan egzogen omillar, ya'ni tashqaridan organizmga tushgan holatda har bir modda ham allergen hisoblanishi mumkin va necha foiz holatda allergik jarayonni keltirib chiqarish holatlari keltirilgan. Eng ko'p allergik holatlarni keltirib chiqaradigan jarayonlar, demak bu 92% gacha bo'lgan holatda sitrusli o'simliklar bo'lishi mumkin. 75% bo'lgan holatda demak baliq mahsulotlari yoki bo'lmasa har xil ziravorlar qo'shirilgan yoki yarim dudlangan mahsulotlar, polifabrikat mahsulotlari ham, har xil rangli qo'shilgan ichimliklar, ranglar qo'shilgan ichimliklar yoki bo'lmasa oziq-ovqat mahsulotlari ko'proq foizni tashkil qiladi. Yana bir hayotimizda uchraydigan allergenlardan biri uy changi hisoblanadi. Uy changini o'zi 40-50% holatda organik birikmalardan tashkil topgan bo'lib, demak 50-60% holatlarda anorganik moddalar hisoblanishi mumkin. Ya'ni sement, ohak, kvarts changlari va har xil aralashmalar. Bundan tashqari soch, qazg'oqlar, yostiq parlari bo'lishi mumkin yoki bakteriyalar. Uy muhitida uchraydigan kitob changlari, gilam changlari, gazeta va jurnallarni changlari ham uy changlari hisoblanadi. Uy changini allergiya chaqiruvchi eng muhim qismi, ya'ni dermatofagatoides sinfiga mansub bo'lgan chang kanachalari hisoblanadi hamda svarak allergenlaridir. Bu allergiya chaqiruvchi bu chang kanalari ko'pincha demak kitob javonlarida yoki bo'lmasa changyutgichlarni ichida yoki uy sharoitida namli tozalash ishlarini olib bormagan holatda yig'ilib qolishi mumkin hamda nafas yo'llariga tushgan holatda allergik kasalliklarni, ayniqsa bronxial astma kasalligini keltirib chiqaradi. Uy kanasining tanasi demak, undan ajralib chiqaradigan shilliqlar hamda hayot faoliyatining mahsulotlari ham allergenlar qatoriga kiradi. Demak, ular harorat 22 gradusdan 26 gradusgacha bo'lgan holatda namlik 55% dan yuqori bo'lgandagina yaxshi o'sib rivojlanishi mumkin. Shuning uchun ko'pincha haftada 2 marta kuchaytirilgan namli xona tozalash ishlarini olib borish maqsadga muvofiq hisoblanadi. Yana bir allergenlarning muhim xususiyatlaridan bittasi ko'p allergik holatni keltirib chiqaradigan jarayon bu hayvon allergenlaridir. Ya'ni hayvon allergenlari ko'pincha xonaki issiqqonli hayvonlarning, uyda boqiladigan hayvonlarning, masalan, suvlagi yoki bo'lmasa ajraladigan peshob yoki ko'chib tushadigan teri epiteliylari ham allergen manbalari hisoblanadi. Mushuklar ko'proq sensibilizatsiya xususiyatiga ega bo'ladi. Itlardan ajraladigan moddalar kamroq allergiya chaqiruvchi bo'lishi mumkin. Bolalarda allergiyaning yuzaga chiqishida kemiruvchi hayvonlarning ham muhim ahamiyati bor. Svarak allergenlari uy chang kanalari singari ham svaraklar ko'proq sensibilizatsiya xususiyatiga ega bo'lib, demak, eng ko'p O'rta Osiyoda tarqalgan allergiya chaqiruvchilari bular Osiyo svaraklari hisoblanadi. Ya'ni ulardan ajraladigan ajralmalar hamda terisidan tushadigan qoplamalardagi qipiqlanish organizmga tushgandan keyin allergik jarayonni keltirib chiqarishi mumkin. Zamburug' allergenlar. Dori, demak, zamburug'lar ko'pincha qorong'i, nam joylarda yaxshi o'sadi hamda penisilinum, aspergillus va boshqa xil shu zamburug'larga aloqasi bo'lgan allergiya chaqiruvchi keng uchraydigan zamburug'lar hisoblanadi. Ko'pincha oziq-ovqat mahsulotlarida ham, achituvchi, bijg'ituvchi jarayonlarda ishlatiladigan achitqilar tarkibida ham zamburug' allergenlari kuzatilishi mumkin. O'simlik changi allergenlari hayotimizda juda ko'p uchraydi. Ya'ni o'simlik changlari bular oson uchuvchan hamda yetarli darajada og'ir bo'lgan o'simlik changlari bular faol allergenlar hisoblanadi. Ko'pincha o'simlik changlari
Demak, makkaj yuqori o'simliklarida, sho'rada bo'lishi mumkin, terak changlarida hamda jide gullari. Ayniqsa hidi sezilarli darajada allergik xususiyatga ega. O'simlik changlari nafaqat bronxial astma kasalliklarini, balki boshqa kasalliklar, ya'ni polinozlarni keltirib chiqarishi mumkin. Polinoz kasalligi bu mavsumiy kasallik bo'lib, allergik rinit bilan birgalikda konjunktivit, dermatit hamda kivin kesishi ham kelib chiqarishi mumkin bo'lgan kasalliklar hisoblanadi. Hayotimizda ko'p uchraydigan yana bir allergenlardan bittasi bu ovqat allergenlaridir. Ya'ni ovqat allergenlari bemorlarda ko'pincha tarkibida allergik jarayonni keltirib chiqaradigan tuxum mahsulotlarida, baliq, sut mahsulotlari, yong'oq, mosh, asal hamda har xil rangli ichimliklarni iste'mol qilganda ham ular tarkibidagi qo'shimcha mahsulotlar allergik holatlarni keltirib chiqaradi. Sitrus mevalardan apelsin, mandarin ham kuchli allergik xususiyatga ega. Poliz ekinlaridan qovun, tarvuz, ayniqsa qulupnay allergiyani ko'proq rivojlanishiga olib kelishi mumkin. Dori allergiyasi. Hozirgi zamon talabiga muvofiq dorilar turlari juda ko'payib ketganligi hamda bemorlarning o'zlari uy sharoitida palapartish holatda foydalanganligi uchun yoki bo'lmasa polipragmaziya, ya'ni davolashda dori preparatlarini keragidan ortiq ko'proq qo'llanish natijasida dori allergiyalari ham kuzatilmoqda. Dori allergiyasi allergik kasalliklarning ko'payishi so'nggi yillarda juda muhim ahamiyat kasb etib qoldi. Ko'pincha, demak, dori allergiyasida allergiya keltirib chiqaradigan holatlar bular antibiotiklar natijasida kelib chiqadi. Va allergiya ilk bor, masalan, nafas qisishi, bo'g'ilish holatlaridan tortib, og'ir allergik anafilaktik shok holatlarigacha ham sabab bo'lishi mumkin. Shuning uchun dori allergiyasini paydo bo'lishi organizmda prognostik jihatdan demak yomon oqibatlarga olib keladi hamda jarayonning zo'rayib borishi bilan xarakterlanishi mumkin. Infeksion allergenlar, demak, ular nafas yo'llarini o'tkir virus infeksiyalaridan keyin, bronxit kasalligidan keyin, bakteriyal infeksiya asosan xlamidiya pnevmoniya, boshqa bakteriyalar ta'sirida yuzaga kelishi mumkin. Uning asosiy sababi bu kasalliklar oqibatida bronxlar shilliq qavati, kipriklar epitelilarining yo'qolib borishi hamda klirensning buzilishi natijasida adashgan nerv retseptorlarining sezuvchanligining kuchayishi hisoblanadi. Virusli infeksiyalar bronxlarning gipereaktivligini oshiradi. Semiz hujayralarga ta'sir etib, biologik faol moddalar, ya'ni bradikinin, atsetilxolin, gistamin moddalarining ajralib chiqishi natijasida klinik belgilar yuzaga kelishi mumkin. Natijada bitta ikki retseptorlarning faoliyati buzilib, xolin retseptorlarning faollashuvi yuzaga keladi va bo'g'ilish, havo yetishmasligi holatlarini keltirib chiqaradi. Hayotimiz davomida ko'p uchraydigan yana bir allergenlardan bittasi bu kimyoviy moddalarning ta'siri hisoblanadi. Kimyoviy moddalar demak, ish faoliyati natijasida zararli ximikatlar bilan bog'liq bo'lgan qishloq xo'jaligida, to'qimachilikda yoki kimyoviy korxonalarda va shunga o'xshash sanoat korxonalarida ishlaydigan holatda kelib chiqishi mumkin. Paxta yani zig'ir ekstraktlari semiz hujayralardan demak gistamin ajralib chiqishiga sabab bo'ladi hamda allergik belgilarni yuzaga kelishini stimullaydi. Bundan tashqari ekologik muhitning salbiy ta'sirlari ham, demak oziq-ovqat sanoati hamda taom tayyorlashda ishlatiladigan turli kimyoviy qo'shimchalar, aktiv hamda demak passiv chekish yoki palitantlar, kosmetika mahsulotlari, nima deydi, kosmetikada ishlatiladigan mahsulotlar, parfyumeriya mahsulotlari ham ko'p ishlatish natijasida allergiya holatlarini keltirib chiqarishi mumkin. Triggerlar, ya'ni to'satdan nafas chiqilishining sabablari, o'sha triggerlar organizmga ta'sir qilishi natijasida bronxlarning torayib qolishi bilan birgalikda spazm bo'lishi, bronxial astma xurujlariga sabab bo'lishi mumkin. Yuqoridagi omillardan tashqari, demak, jismoniy zo'riqish, sovuq havo yoki bo'lmasa achchitiruvchi gazlar, ob-havo sharoitining o'zgarishlari yoki stress holatlari ham triggerlar hisoblanib, kasallikning qo'zishiga olib kelishi mumkin hisoblanadi. Demak, havoning ifloslanishi ham
organizmda allergik jarayonni keltirib chiqaruvchi muhim omillardan biri hisoblanadi. Ayniqsa bu nafas yo'llari kasalliklarida, allergik rinit yoki bronxial astma kasalliklarida qo'zg'atuvchi vosita sifatida ham ishlatilishi mumkin. Demak, havoning ifloslanishi azot 2 oksid bilan azot, benzin, uglevodorod va boshqa xil moddalar bilan birgalikda ahamiyatga ega bo'lib, havo polyutantlari, demak, avtotransportlar qatnovi ko'p bo'lgan shaharlarda ham demak, havoni zararlaydi. Oxirgi yillarda passiv chekishning nafas yo'llaridagi toksik ta'siri ham etishi ham ta'kidlanmoqda. Bu kasalliklarni, demak, remissiya davrida turgan holatda qo'zib qolishi uchun muhim ahamiyatga ega hisoblanadi. Hurmatli talabalar, biz yuqorida sizlar bilan allergenlar hamda allergologiyaning rivojlanish tarixi haqida suhbatlashdik. O'ylaymizki, allergenlar haqida yetarlicha ma'lumotlarga ega bo'ldingiz. E'tiboringiz uchun rahmat.